Salom, jigarlar. Xo'p, bizni Toshbek Telegram kanalimiz, do'stlar, kirib bemalol скачать qilib olish mumkin hamma narsa. Mana shu yoqda kerakli Xbet programmasi shu yerda bor, do'stlar. Xo'p, Toshbet kanalidan Xbetni registratsiya qilishni ko'rsatib o'taman, do'stlar. Xbet qanday registratsiya qilamiz va tez, ishonchli degan savollar bundan oldingi videolarimizda kommentariyalarda yozilganiga. Xo'p, mana shunday скачать qilib olingandan keyin, xo'p, registratsiya bosiladi, do'stlar, ko'rib turganlaringdek. Men telefon orqali o'tganman, do'stlar, ko'rib turibsizlar, по телефону degan joy bor, telefon orqali o'tganman. Один клик bilan o'tib turib, telefon raqamini kiritsa ham bo'ladi, do'stlar. Email orqali o'tsa ham bo'ladi. Xo'p, один клик bilan ko'rsatib o'taman hozir. O'zbekistonda bo'lsangiz O'zbekiston, o'zbek so'mi, bonus va sport degan joyda, mana shu joyda Kazino плюс один gamesni tanlasak, do'stlar, 4 900 000, 4 900 000 bonus bo'lyapti hozir va 150tadan 250tagacha spin, free spin beryapti. O'sha free spinni olish uchun, do'stlar, mana bu yoqqa kirib turib, Toshbet promokodini kiritamiz, do'stlar, va mana bu joyda mana птичка ni qo'yamiz va registratsiyani bosamiz. Registratsiyani bosamiz, bizga mana shunday holat chiqib keladi, do'stlar. Haqiqatdan robot yoki robot emas ekanligini tasdiqlash uchun, xo'p, velosiped deyapti, велик joyvorlarni tanlaymiz, do'stlar, va подтвердить bosamiz. Ko'rib turganlaringdek, registratsiyadan o'tdik va mana login parol berdi, skrinshot qilamiz va undan keyin darrov chiqib ketmaymiz, далее ni bosamiz, do'stlar. Kanalda kim yangi bo'lsa, layk, kommentariya qoldiringlar, do'stlar. Savollar bo'lsa, albatta javob qaytaraman. Telegram kanalimizga o'tishni ham esdan chiqarmanglar va shu o'rtada mana endi telefon raqamini kiritamiz, do'stlar. Telefon raqamini qanday qilib kiritamiz? Hozir ko'rsataman. Mana tepada ko'rib turganlaringdek, mana shu qizil undovcha turibdi, ana shunga bosamiz va mana bu yerda настройка безопасность degan ko'rib turibsizlar. Mana birinchilikda номер телефона degan, привязать degan joy bor, do'stlar. Mana shu joyga bemalol mana shu yerda nomerlaringni kiritasizlar va SMS kod keladi. SMS kodni biriktirib qo'yasizlar, kirgizib qo'yasizlar, do'stlar. Va shu holatda bu akkaunt уже telefon raqamiga уже biriktirilgan bo'ladi, yo'qotib qo'yilmaydi, do'stlar. Promokod albatta Toshbet, bonuslar bor albatta. Bonuslarni bemalol olib ishlatsa bo'ladi va shu o'rtada mana ko'rib turibsizlar. Так. Mana Mahmud Murodovni nimasi bor? Mana bu o'rtada ko'rib turganlaringdek, mana shunaqa holat, hamma narsalar tushuntirib o'tilgan, do'stlar. Turnirlar bo'lyapti, bonuslar, free spinlar, hamma narsa bo'lyapti, do'stlar. Xayr, sog' omon bo'linglar, ko'rishguncha.